Assalomu alaykum aziz muxlislar, Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Hozirda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Barchaga sog'lik salomatlik tilagan holda biz videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum qadrli Futbol Time obunachilari. Futbolchini top loyihamizning navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Bizga ko'plab muxlislarimiz o'z javoblarini izohlarda yozib qoldirdilar. Ammo ular orasida birinchilardan bo'lib Doniyor Hamidov ismli obunachimiz futbolchini topib g'olib bo'ldilar. Bu futbolchining ismi Oston O'runov edi. Barcha obunachilarimizga ishtiroklari uchun tashakkurlar aytib qolamiz. G'olibimizni esa tabriklaymiz. Futbolchini top loyihasi davom etadi. Bu futbolchi Manchester City a'zosi. Bu futbolchini birinchi topgan obunachimizni esa keyingi videoda aniqlab olamiz. Agar sizda bu futbolchi haqida ma'lumotlar bo'lsa, uni darhol izohlarda yozib qoldiring. Biz esa hammaga omad tilagan holda davom etamiz. Benzema dunyodagi eng zo'r klubning bir qismi ekanligimdan faxrlanaman. Real hujumchisi Karim Benzema Madrid klubidagi ishtirokidan faxrlanishini tan oldi. Fransiyalik futbolchi Lyondan ketgandan so'ng 2009-yilning 9-iyuldan rasman Galacticos o'yinchisi sifatida tanishtirilgandi. Men 12 yildan beri orzuimdagi klubdaman. Hali ham dunyodagi eng zo'r klubning bir qismi ekanligimdan faxrlanaman. Tarix davom etadi deb yozadi Benzema. Benzema Realdagi 12 yil davomida barcha musobaqalarda 559 ta o'yinda maydonga tushib, 279 ta gol va 144 ta assist qayd etdi. Uning amaldagi shartnoma 2022 yilga qadar mo'ljallangan. Real Madrid yozda muxlislarga ajoyib sovg'a tayyorlamoqda. Madridning Real klubi bu yozda o'z muxlislarga ajoyib sovg'a tayyorlamoqda deb xabar beradi AS nashri. Manbaning xabar berishicha, qurolli klubi shu yozda PSG yetakchisi Kylian Mbappeni sotib olishga harakat qiladi. Agar bu amalga oshmasa, madridliklar Dortmund hujumchisi Erling Haalandni sotib oladi va kelasi yil yozda fransuzni tekinga qo'lga kiritadi. Bundan tashqari, agar Haaland varianti ham amalga oshmasa, Realning markaziy hujum chizig'ini kuchaytirishi mumkin bo'lgan nomzodlar orasida Lewandowski, Mane, Salah, Sterling va Harry Kane kabi futbolchilar ham bor. Sergio Ramos Conor McGregor taklif qilgan chiptalarni rad etdi. Bunga sabab esa PSG futbolchisi Sergio Ramos UFC jangchisi Conor McGregorning navbatdagi jang uchun taklif qilgan chiptalarni rad etdi. Ramos ertaga tongda o'tish kerak bo'lgan irlandiyalik UFC ustasi Conor McGregor amerikalik Dustin Poirier o'rtasidagi 3-chi jangiga bo'lgan taklifni rad etdi. McGregorning so'zlariga ko'ra, jangchi Ramos uchun bepul chiptalarni bermoqchi, ammo ispaniyalik futbolchi yangi klub bilan shartnoma imzolaganligi sababli ushbu taklifni rad etgan. Biz Ramos uchun chiptalarni olgandik. Bugun u menga yangi klub bilan shartnoma imzolayotganini, shu sababli u bandligini va jangga kela olmasligini yozdi, deydi Conor. Eslatib o'tamiz, Conor McGregor va Dustin Poirier o'rtasidagi 3-chi jang Toshkent vaqti bilan 10-iyuldan 11-iyulga o'tar kechasi bo'lib o'tadi. 2014 yil sentyabr oyida bo'lib o'tgan dastlabki jangda irlandiyalik sportchi ilk raunddayoq amerikalik jangchini nokautga uchratgandi. 2021 yil yanvar oyida bo'lib o'tgan 2-chi jangda esa Dustin 2-chi raundda Conorni nokaut qilgandi. Ko'ramiz, 3-chi jang qanday bo'lar ekan. Lionel Messi har kuni qancha pul yo'qotmoqda. Le Quipe nashri Barselonaning sobiq hujumchisi Lionel Messining moliyaviy yo'qotishlar haqidagi ma'lumotlarni e'lon qildi. Manbaning ta'kidlashicha, erkin agent maqomini olgandan so'ng futbolchi har kuni 100 ming evroni yo'qotadi. Giroudning Milan futbolchi sifatida tanishtiriladigan kuni ma'lum qilindi. Le Parisien xabariga ko'ra, Fransiya va Chelsea hujumchisi Olivier Giroud faoliyatini Milanda davom ettiradi. Manbaning xabariga ko'ra, rasionerlar fransuz transferining barcha shartlari bo'yicha kelishib olishgan va tez orada ushbu transferni rasman e'lon qilishadi. Shuningdek, ta'kidlanishicha, dushanba kuni hujumchi Italiya klubi uchun tibbiy ko'rikdan o'tishi kerak. Milan futbolchining transferi uchun 1 million euro to'laydi. Qo'shimcha ravishda 1 million euro bonus sifatida o'tkazib beriladi. Giroudning Milan klubi bilan shartnomasi 2023 yilgacha imzolanadi va futbolchining maoshi 4 million evroni tashkil qiladi. Tottenham va Mourinho'ning qiziqishi, bozorda ishlagani va O'zbekiston qachon mundialga chiqishi haqida Eldor Shomurodov bilan katta ko'rsatuv. O'zbekiston milliy jamoasi va Italiyaning Genoa klubi hujumchisi Eldor Shomurodov haqida katta ko'rsatuv suratga oldi. U futbolchining O'zbekistonda barcha bosib o'tgan yo'llarga e'tibor berishga harakat qilgan. Savin, Bunyodkor va Mashal klublarida bo'lib, Shomurodov haqida klub a'zolaridan so'ragan. Ko'rsatuvning asosiy qismida bloger Eldor Shomurodov bilan u tug'ilib o'sgan Jarqo'rg'on tumanida intervyu uyushtirgan.
Suhbat avvalida Samin o'zbekistonlik futbolchidan nega ta'tilni Dubayda yoki boshqa shaharda emas, aynan Jarqo'rg'onda o'tkazayotganini so'ragan. Shomurodov esa uyda kam bo'lish sababli shunday qaror kelganini aytgan. Doim chet eldaman-ku, otamni ham ko'raman. Shu sabab uyga kelishga qaror qildim. O'g'lim tug'ilgan sharafiga osh berdik. Bizda shunday odat bor. Savin Eldordan Toshkentdan bu yerga kelguncha ko'rdimki, odamlarning hayot tarzi pasayib borgandek ko'rindi. To'g'risini ayt, sendan tez-tez qarz so'rashadimi deb so'ragan. Shomurodov esa odamlar otasidan qarz so'rab turishlarini aytgan. Hujumchi nega 61 raqamni tanlaganini ham tushuntirgan. Borganda 14 raqam band ekan, keyin do'stim bilan maslahatlashdim va u 61 raqamni tavsiya qildi. Rostov viloyatida harakatlanuvchi mashinalarning davlat raqami va bu fikr menga juda yoqdi. Savin o'zbekistonlik futbolchidan Romaning qiziqish haqida so'ragan. Shomurodov esa bundan bexabarligini aytgan. Ko'rsatuv davomida Savin bilan suhbatlashgan Eldorga agentlik xizmatini ko'rsatuvchi Pro Sports Management kompaniyasi rahbari German Tkachenko esa Mourinho'ning unga qiziqish bildirgani haqida gapirgan. Tkachenkoga ko'ra, Mourinho Eldorning o'yinlarini kuzatish uchun Tottenham skautlarini ham yuborgan. Chunki o'sha vaqtda London klubiga transfer bahosi qimmat bo'lmagan futbolchi kerak bo'lgan. U vaqtda Shomurodov Rostov safida bo'lgan va jamoasi Maccabi Tbilisi o'tsa Tottenham bilan o'ynash kerak bo'lgan. Biroq bunday bo'lmagan va shu bilan Tottenham varianti unutilgan. Shuningdek, Tkachenko o'zbekistonlik hujumchini Stuttgart qo'lga kiritishini juda xohlaganini ta'kidlagan. Uning aytishicha, nemislar hatto futbolchiga to'y kuni sovg'a ham yuborishgan. U Germaniyada bo'lganida topib klub stadionini shaharning qayerida masjid borligigacha ko'rsatishgan. Savin Tkachenko Abramovich bilan do'st ekanini eslatib, Shomurodovning Chelsiyaga o'tishi borasida savol tashlagan. Futbolchi bu faoliyatining eng cho'qqis bo'lishi mumkinligini aytgan bo'lsa, Tkachenko boshqacharoq izohlagan. U bilan do'stligimiz qachon Chelsiyaga futbolchimiz yo'l olishida yordam berishi mumkinligini bilasanmi? Qachonki top-top klub bo'lgan, Chelsiya qaysidir klub bilan bizning mijozimiz bo'lgan futbolchi bilan kurashsa, buni esa men orzu qilaman. Darvoqa Savin Shomurodovdan Drogbani ko'rsa nima qilishini ham so'ragan. Odatda kimdir bilan rasmga tushishga uyalaman, lekin Drogbani ko'rsam uyalmay suratga tushish so'rardim degan Shomurodov. Savin Shomurodov o'tgan mavsumda Eldorga Rostovga qo'shimcha 500,000 euro bonus olib kelish uchun bitta gol yoki assist yetmaganini eslatib, shu asnoda keyingi mavsumdagi minimum vazifasi haqida so'ragan. Men hech qachon mana buncha gol uraman deb o'z oldimga maqsad qo'ymayman. Masalan, keyingi mavsumda 10 ko'p gol ursam, o'zimdan ko'nglim to'ladi. Natijalarni yaxshilash uchun jismoniy imkoniyatimni yaxshilashim kerak deb hisoblayman, degan o'zbekistonlik futbolchi. Ko'rsatuv davomida Savin Rostov murabbiyi Valeriy Karpinga ham so'z bergan va Shomurodovga sobiq murabbiy haqida hazil qilgan. Eldor, kelasi mavsumda 10 gol urishga harakat qil. Zora biz uchun Karpinga qo'shimcha pul berishsa va u Estoniyada emas, biror dengizga dam olgani borsa. Karpin ham o'z navbatida hazillashgan. Salom Shoma, yaxshimisan qishqoyoq? Menga qara, kelasi mavsumda 10 gol urishing kerak, shunda bizga qo'shimcha pul berishlari mumkin ekan. Hech bo'lmasa shu yerda foydang tegsin, degan Karpin hazillashib. Ko'rsatuvning eng quvnoq qismini Samin Jarqo'rg'onda suratga olgan. Shomurodov u yerda bolaligida paxta tergani va bozorda ishlagani haqida aytib bergan. Bolaligimizda paxta terardik, hamma terardi. U vaqtda paxta og'iroq bo'lsin deb ichiga tosh ham tashlardik. Ham bozorda ham ishlaganman, ota-onamga yordam berardim. Oziq-ovqat sotardik. Bozorda ishlaydiganlar meni eslab qolgan bo'lsa kerak. Suhbat davomida Savin va Shomurodov ikkita motorollerga o'tirib, Jarqo'rg'on ko'chalarida o'ziga xos poyga uyushtirishgan. Eldor bolaligida mana shunday ulovlarda bozorga yuk olib kelganini eslagan. Futbolchi Ilhom Shomurodov uning faoliyatida muhim inson bo'lganini alohida xotirlagan. Ilhom aka meni ko'p ruhlantirgan. U doim pulga qiziqish kerak emasligini aytardi. Menga eng yaxshi bo'tsalarni olib berar, ruhiy jihatdan qo'llab-quvvatlardi. Savi Mashal akademiyasiga ko'rsatuvining alohida qismini ajratgan. Unda futbolchining birinchi ustozi Otajon Avezov va murabbiy Dilshod Annayevlar bo'lajak yulduz shogirdlari haqida gapirishgan. Dilshod Annayev Shomurodov birinchi marta Ektor Kuper markaziy hujumda o'ynatganini, ungacha futbolchi qanot hujumida, hatto tayanch zonasida harakat qilganini aytgan. Ko'rsatuv davomida Shomurodov Rostovda ham tayanch zonasida harakat qilganini aytgan. Karpin esa buni tasdiqlagan. Savinning dasturida Samvel Babayan ham ko'rinish bergan. U Shomurodov qanday qilib Bunyodkorga o'tganini aytib bergan. O'shanda Eldorni Paxtakorga olib kelish uchun qattiq harakat qilganmiz. Ko'proq pul ham taklif qilganmiz, lekin Mashal va Bunyodkor bitta kompaniya tomonidan moliyalashtirilgani sabab ular futbolchini ilib ketishgan. Boshqa tomondan Bunyodkor ham o'z brendiga ega jamoa bo'lgan, degan Babayan. O'zbekiston milliy jamoasi sobiq murabbiyi bo'lgan Babayan jahon chempionatiga chiqishda unga bugungi kundagi formada bo'lgan Eldor Shomurodov yetishmaganini aytgan. Murabbiy Yevropa tajribasiga ega futbolchilarning ko'p bo'lishi milliy jamoa o'sishiga xizmat qilishini aytgan. Xuddi shu fikrni Shomurodov ham bildirgan. Bizga ko'proq kuchli klublarda o'ynaydigan futbolchilar kerak. Shunda milliy jamoa nihoyat jahon chempionatiga chiqa oladi. Shomurodov akademiyadagi davrini eslar ekan, Otabek Shukurov bilan birga o'ynagani, shuningdek o'zi bilan birga o'ynagan Asliddin Abdiyev kuchli futbolchi bo'lgani, biroq jarohatlar sabab o'ynab keta olmaganini aytgan.
Eldor Rasovda o'yin o'xshamayotgan vaqtda uni Rossiyaning boshqa jamoasi ijaraga berishmoqchi bo'lgani haqida gapirgan. Yig'inda shunday bo'ldiki, men oddiy to'pni to'xtata olmasdim. Hatto yaxshi yugura olmay qoldim. Keyin esa xatoimni anglab o'z ustimda ishlay boshladim. Ko'rdimki, buni murabbiy ham sezdi. Krasnodarga qarshi o'yindan keyin murabbiy menga ishona boshlaganini ko'rdim. Murabbiy senga ishonsa, o'ynash ham oson bo'ladi. Ha, men Rossiyaning 1-ligasida o'ynovchi balki jamoasiga ijaraga berishmoqchi bo'lishdi. Keyin Arsenal, Tasno, Ufa variantlari paydo bo'ldi. Osiyo Kubidagi o'yinlar esa menda o'zimga bo'lgan ishonchni oshirdi. O'sha golli seriya shundan keyin sodir bo'ldi degan Shomurodov.